Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Bugun Italiya chempionati 21 turdan o'rin olgan uchrashuvlar bo'lib o'tadi. Legionerimiz Eldor Shomurodov harakat qilayotgan Roma o'z maydonida Juventusni qabul qiladi. Uchrashuv Toshkent vaqti bilan 22:30 da start oladi. Telekanal orqali ko'rish imkoniyatingiz bo'lmasa, uchrashuv boshlanishi bilan kommentariyaga onlayn ko'rish uchun silka qoldiramiz. Uchrashuvni bemalol kuzatishingiz mumkin. Ma'lumot uchun Bo'rilar ayni damda 32 ochko bilan 7-chi o'rinda bormoqda. 5-chi o'rindagi Keksa Seniora hisobida esa 35 ochko mavjud. Bugungi uchrashuvdagi taxminiy raqamlaringizni kommentariyada qoldiring. Siz bilan Milliy bom kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.